Alo, kim bu dedi. Bolam, bolam salomat keldingmi bolam? Yaxshi keldingmi bolam? Safarlaring yaxshimi o'tdi bolam? Uyingga kelib oldingmi? O'zing sog'misan, charchamadingmi? Nevaralarim yaxshimi? Kelinim yaxshimi bolam? Erta bilangacha sabrim chidamadi bolam. Uzr, uyqungni buzib qo'ydim. Dovushingni eshitgim keldi bolam desa, shu shartmidi ona? Erta bilan telefon qilsangiz ham bo'lardi. Shu yarim safardan kelganimni bilardingiz, charchab kelganimni bilardingiz. Shu yarim kechada telefon qilib uyqumni buzdingiz, nimaga bezovta qildingiz deb sasib berdi deydida kasofat. Telefonni qo'ydida, bolam, 35 yil oldin meni ham uyqumni bezovta qilib uyqumdan turg'izgan eding bolam, lekin meni uyqumni uyg'otganing uchun man sendan xafa emas edim bolam. Mayli, bolalaringga bosh bo'lgin, umring uzoq bo'lsin deb yig'lab deydi, farzand haqiga shunday ham duo qilib qo'ydi deydi. Nima deydi boshqa? Nima desin boshqa? Qani ayting.